بسم الله الرحمن الرحيم. أهل الحديث استبشروا وتنعموا. أهل الحديث استبشروا وتنعموا. Bismillahirrohmanirrohim. Abu Dovud rahimahullohning sunanlaridan darsimiz davom etyapti. Bugun 26-aprel 2026-yil. O'tgan darsda nikoh kitobidan 8-bobga to'xtagan ekanmiz. Babun fi labanil fahl. Erkak suti haqidagi bob. Erkak suti degani erkak sut beradi degani emas. Erkak ayol bilan birga bo'lgach, homila bo'lgach ayolda va homilani tuqqandan keyin ayolda sut keladi-ku. Shu sut kimning sababidan keldi? Erkakning sababidan. Shu erkak bo'lmaganda bu ayol homila bo'lmasdi, sut bermasdi. Ana shuning uchun bir ayolga homilasini tug'ib sut kelishiga sababchi bo'lgan erini ana shu erkakning suti deyiladi. Sut asli ayoldiki, lekin u erkak shunga sababchi bo'ldi degani. Xo'p, endi buni mahramlik masalasiga daxli. Ana ayol bir bolani emizsa mahram bo'lardi-ku, to'g'rimi? Xuddi shunday mana shu ayolga sut kelishiga sabab bo'lgan erkakka mahram bo'ladi o'sha bola endi. Ya'ni masalan bir ayol bir qizni emizsa, o'sha qiz endi mana bu odamga qiz bo'lib qoladi. U ayolga sut kelishiga sabab bo'lgan odamga. Yoki o'sha ayolning eriga, ya'ni emizuvchi ayolning eriga qizdek bo'lib qoladi mana bu qiz. Ha, uni ayoli emizdi-ku, erkak nimaga qiz bo'lib qolyapti desang, chunki shu erkak sabab bo'ldi shu ayolga sut kelishiga. Endi mana bu boshqa bir masalalarda ham bir foyda olinadi shundan. Qarang. Ayollar bir erkak bo'lmasa o'zi tug'a olmaydi. Bir erkak bo'lmasa o'zi sut ham bera olmaydi ayol kishi. Bu ko'pincha ayollar men tuqqanman bolani, meniki faqat bola, men emizganman bolani, meniki bola deb janjal qiladi-yu. Ha, to'g'ri, er-xotin ajrasilinsa aslida to ayol kishi turmushga chiqmaguncha ayolda qoladi bola. Lekin ba'zi ayollarni eshitasan, ana shunaqa da'volar bilan umuman bolani dadasiga ko'rsatmay, dadasidan ayirib olib, uni kerak bo'lsa dadasiga oq qilib, yomonlab va hokazo. Ana shunda shu gapda aytgan keladi o'sha ayollarga. Ha, to'g'ri, sen tug'ding, sen emizding. Lekin bu erkak bo'lmasa agar qayerdan tug'olarding shu bolani? Oddiy bir suting ham kelmasdi-ku shu erkak bo'lmaganda agar. Shu narsa erkakning sababidan bo'lgani uchun shariatda mana shuni e'tiborga olingan. Erkakning suti deb nomlangan, sening ko'kragingdagi suting. Ayollar o'zi erkaklarni yomonlaydi. Qarasangiz hamma narsasi erkakdan o'zi. O'zi ham erkakdan paydo bo'lgan. Qiziqda bu ayollar. To'g'rimi? O'zi ham o'sha erkakning qavurg'asidan paydo bo'lgan. Ta'minoti o'sha erkakdan, bola tug'sa shu erkakdan, emizsa suti ham shu erkakdan ekan mana qarang. Faqatki yana erkak yomon deydi. O'zi erkaksiz yasholmaydi o'zlari ham. Bu ayolning bir psixologiyasidagi zaifligidan-da. Buning uchun ularni bir yomon ko'rib gapirmayapmiz. Bu bir voqelik endi shunaqa. Ayol kishi shunaqa zaifa, ya'ni. Issiqda issiq, sovuqda sovuq deydi degandek. Shu erkakni yomon deydi, o'sha erkaksiz o'zi ham yasholmaydi lekin. 2057-hadis. Oysha radhiyallohu anha aytadilar: "Mening oldimga Aflah ibn Abul Quays kirdi. Men undan satrlandim. Keyin u aytdiki, sen mendan satrlanasanmi? Men amakingman-ku" dedi. Oysha onamiz aytdilar: "Qayerdan amakim?" U aytdiki, "Ha, seni mening akam yoki ukamning xotini emizgan" dedi. Oysha onamiz aytdilarki, "Ha, meni ayol emizganda. Erkak emizmagan-ku meni" dedilar. Shunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam meni oldimga kirib qoldilar. Zotga men buni aytib berdim. Rasululloh aytdilarki, "Innahu ammuki falyalish alayki." Ha, bu amaking. Sening oldingga kiraversin u dedilar. Ya'ni Oysha onamiz oldilariga Aflah ibn Abul Quays degan kishi kiryapti. Aflah ibn Abul Quays deb keladi bir rivoyatda. Bir rivoyatda Aflah ibn Quays deb keladi. Muhimi shu Aflah degan kishi, ya'ni. Aflah ibn Abul Quaysmi, Aflah ibn Quaysmi, nima bo'lsa ham shu bir odam Oysha onamiz oldiga kirib kelyapti. Oysha onamiz uni nomahram deb o'ylab undan satrlab oldilar. Men kirib kelyapti begona odam deb satrlab olganlar-da tabiiy, ya'ni. Keyin u odam aytayaptiki, sen mendan satrlanasanmi? Men amakingman-ku deyapti. Nimaga mendan satrlanyapsan deganda. Oysha onamiz ajablanib aytayaptilar, "Qanaqa amakim?" Ya'ni Abu Bakrda bir ukasi yoki akasi bo'lmaganda, yana qanaqa amakim deb ajablanyapti shuning uchun. U odam aytayaptiki, "Chunki meni akamni yoki ukamni xotini seni emizgan" deyapti. Mana shu hozir biz mavzumizga tegishli joyi.
Bir ayol qarang mana. Oysha onamiz emizgan ya'ni. O'sha ayolning eri endi Oysha onamizga dada bo'lib qoldi-ku. O'sha ayolning erining akasi yoki ukasi mana shu Aflah bo'lyapti. Ayolni, ya'ni Oysha onamizni emizgan ayolni erini akasi yoki ukasi endi Oysha onamizga amaki bo'lib qolyapti mana. Oysha onamiz lekin buni bilmagan ekanlar-da, bunaqangi darajada mahramlik tarqashini. Ana shuning uchun ajablanib, men bitta xotin emizgan, men erkak emizmagan-ku deyaptilar. Ha bo'ldi, o'sha xotinga go'yoki xotin tarafga men mahram bo'laman degandek qilyaptilar-da, u erkak tarafiga emas. Shuning uchun meni xotin emizgan, erkak emizmagan-ku deyaptilar. Ammo u kishi to'g'ri aytayotgandi. Shuning uchun mana Rasululloh sollallohu alayhi vasallam kirganlaridan keyin Rasulullohga aytib berdim deyaptilar. Rasululloh bunga iqror bo'ldilar, ya'ni u amaking seni oldinga kiraversin dedilar. Mana bundan chiqadiki, demak, emizish sababdan mahram bo'lganda bunda yov qarash qilmaslik kerak. Ba'zilar o'zlaricha shunaqa paytda rashk deb shu dinga qabul qilib, dinga taslim bo'la olmaydi-da. Masalan, tasavvur qiling, sizni xotiningizni emikdosh bir akasi bor yoki ukasi bor. Bo'ldi, u akasi u. Bu shariat. Yoki ukasi u, bo'ldi, shariat bu, taslim bo'ling bunga. Yo'q, ana shu odam bilan ko'rishmaysan, erlar ba'zan janjal qilib yotadi-da. Menga yoqmayapti shu odam deydi. Ha, akasi u yoki ukasidek narsa, nimasidan uni g'ayirlik qilasiz? Endi asos bo'lsa mayli, ya'ni ba'zida masalan umuman umrida ko'rishmagan bo'lsa emikdoshlar bir-biri bilan, baribir bir-biriga aka-singildek bo'la olmaydi-da ular. Yov qarash qilib bo'lishi mumkin, shunaqangi bir yomon nazar qilishi ham. Shuning uchun mayli asos bo'lsa, lekin asos yo'q, masalan akasidek bo'lib katta bo'lgan boshqa. Bunda hech qanaqa yov qarash qilinmaydi. Mana Rasululloh ham sizdan mendan rashklilar, mana men Sa'ddan ham rashk qilaman deganlardek, lekin mana Oysha onamizga kiraversin oldinga, amaking u deyaptilar. Bundan chiqadiki, demak, o'sha erkak, masalan, bir erkak bor. U kim? Sizni emizgan ayolning eri. O'sha erkakda endi qarang. Sizga amaki bo'lyapti-ku, ammalari bor, ya'ni opalari bor. Sizga amma bo'lib qoladi ana shular. Opa singillari sizga amma bo'lib qoladi. Ya'ni mahram bo'ladi sizga. Siz emgan bir ayolni erini opa singillari, ya'ni. Keyingi bob, 9-bob, babun fi ridoatil kabiri. Kattani emizish haqida. Ya'ni aslida emizish chaqaloqlikdagi emizish mahram qiladi. Sutdan ayrilgunga qadar, ya'ni 2 yoshga qadar emizilish. Chunki o'shanda u bolani suyak-suyaklariga ta'sir qiladi-da, xuddiki uni tuqqan onasidek bo'lib qoladi emizgan ayol. Hali chunki suyagi qotmaganda. Ammo endi kattargach 2 yoshdan o'tgandan keyin suyagi qotib bo'ldi bolani. U bu yoqdan kirib, u yoqdan chiqib ketaveradi u sutlar. Shuning uchun mana bunda endi shak bo'lib qoladi. Kattani emizganda u mahram bo'ladimi, yo'qmi? Kimdir aytishi mumkin, kattani qanaqa qilib emizadi o'zi desa, uni ko'kragini tutib emizishi shart emas, emizish deganda. Sutini sog'ib berib emizishi ham mumkin. Muhimi mana shu masala kelyapti. Bunda ixtilof bor. Shuning uchun ikkala mazhabda ham keltiradi birma-bir hozir Abu Davud. Mahram qiladimi kattani emizganda yoki yo'qmi? 2058-hadis Oysha radhiyallohu anhodan. Ma'no bitta deydi Abu Davud. Ma'no bitta degani, ya'ni 2 xil yo'ldan rivoyat qilyapti bu hadis, lekin ma'nosi bitta deyapti. Muhimi aytadilar, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Oysha onamizning oldiga kirsalar, Oysha onamizning oldida bir kishi o'tiribdi ekan. Ravi Hafs aytadi, bu Rasulullohga mashaqqat bo'ldi. Yuzlari o'zgarib ketdi. Abu Davud aytadilar, so'ngra ittifoq qildi ikkita shayx. Ya'ni ikkita ravi yo'ldan kelgan hadis dedi-ku. Shu ikkalasi ham birlashdi hadisi. Xullas, o'shanda keyin Oysha onamiz aytgan ekanlarki, "Ya Rasululloh, u meni emikdosh akam yoki ukam." Ya'ni akam degani zohirdan. Shunda Rasululloh aytgan ekanlar, "Unzurna man ikhwanukunna, fa innama radha'atu min al-maja'a." Qaranglarda, aka-ukalaring kimligiga emizish ochlikdan deganlar. Ya'ni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Oysha onamiz oldiga kirsalar, Oysha onamiz oldida bitta odam o'tiribdi. Tabiiyki Rasulullohga yoqmadi bu narsa. Uylarga kirsalar, bir begona erkak o'tiribdi-da, ya'ni kimga yoqadi masalan bu? Tasavvur qiling, uyga kirsangiz, xotiningiz bilan bittasi o'tiribdi ekan, ya'ni birdan sochi stikka bo'lib ketadi-da. Mana shuning uchun Rasulullohga bir mashaqqat bo'ldi bu gap. Yuzlari o'zgarib ketdi, deyaptilar, ya'ni. Keyin Oysha onamiz endi buni tushuntirish beryaptilar, "Ya Rasululloh, bu emikdosh akam meni", deyaptilar. Endi Oysha onamizga kimdir mana shunaqa narsalardan bir yomon gumon qilmasin. Mana shiyalar ayniqsa Oysha onamizni nauzubillah zoniya deb ana shunaqa gaplardan bahona topadi-da, ko'rdingmi? O'zi bu ayol deydi, shunaqa narsalarga beparvo xotin bo'lgan bu deb nauzubillah Oysha onamizga tuhmat qilishadi. Oysha onamiz birinchidan mana aytayaptilar, emikdosh akalari. Ikkinchidan qarang. Yuqoridagi rivoyatda o'tdik, Oysha onamiz unaqangi beparvo xotin bo'lmaganlar. Ana haligi odam kirib kelganda qo'ymadilar-ku, satrlama oldilar. Amakingman desa ham qo'ymadilar.
To'g'rimi? Rasululloh kirib, "Ha, kiraversin amaking" deganlardan keyin demadilar. Qanday qilib endi Oysha onamizga bunaqa narsalarga beparvo xotin bo'lgan deyiladi? Ha, uchinchidan Oysha onamiz yosh bo'lganlar. Shuning uchun ba'zan anaqa emikdosh akam yoki boshqa deb Rasulullohning bir rashklari kelishligini o'ylamagan bo'lishlari mumkin. Hozir shu Rasulullohning rashki keldi mana, aniq bu narsa. Shuning uchun ham aytadilar, hozir qaranglar-da, kim akalaring, ukalaring deb bu kesatish degani bu, ya'ni. Endi Oysha onamiz yoshlik qilib Rasulullohning bunda rashklari keladi deb o'ylamay shu ishni qilganlar, oldilariga kirgizganlar o'sha emikdosh akasini yoki ukasini, ya'ni. Muhimi hech qanaqa ta'na chiqmaydi bu yerda Oysha onamizga. Endi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shunda aytdilarki, qaranglarda kimlar emikdosh akalaring ekaniga deganliklari, ya'ni bu narsani quruq da'vo bilan qabul qilavermanglar degani bu birinchidan. Ya'ni kim ko'ringan odam kelib men seni emikdosh akayman desa, "Ha, bo'pti akam ekansan" deb oldinga kirgizib yuborma. Qara, kim u haqiqatdan emikdosh akaymi yo'qmi? Aytaveradi, ya'ni masalan ba'zida fosiqlar ham emikdosh akayman deb. Yoki yana bir ma'nosi buni, masalan, u odam kattargandan keyin uni kimdir emizgan bo'lishi mumkin Oysha onamizning mahramlaridan. Ya'ni masalan opalaridan kimdir uni emizgan bo'lishi mumkin kattargandan keyin. Kattargandan keyin emizgan deganda yana aytayapman, u ko'kragini tutib emizgan degani emas. Sutini sog'ib beradi, boshqa qilib ichib, shu bilan keyin o'zlariga mahram qo'ygan bo'lishlari mumkin Oysha onamiz. Bu narsaga hali Oysha onamiz o'zi shunaqangi mazhablari bo'lgan, keladi, o'tamiz buni hali. Ammo Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shuni ogohlantirib qo'yganlar. Shuning uchun mana hadisning davomida kelyapti, chunki emizish ochlikdan deyaptilar. Ya'ni u chaqaloqligidan degani. Ochlik degandan maqsad bola hali ovqat yey olmaydigan vaqti. Yoki shu sutdalik vaqti. Ana o'shanda bo'ladi emizish deyaptilar. Emizish ochlikdan deganining ma'nosi ana shu. Bola hali ovqat yey olmaydigan vaqtida emizish bo'ladi. U kattargandan keyin kimdir unga sutini sog'ib bersa, uni ichib qo'ysa, shu bilan uni emizgan bo'lib qolavermaydi deb Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ogohlantirib qo'yaptilar, qarang. Demak, mana shu hadisdan ochiq chiqyaptiki, kattani emizish yo'q. U bilan uni mahram qilib qo'yish, ya'ni. Illo bir istisnolar bor, o keladi, o'tamiz hali uni. 2059-hadis. Ibn Mas'ud aytadilar: "La rido'a illa ma shaddal azma wa ambatal lahma." Emizish suyakni qotirganda va go'sht o'stirgandagina bo'ladi, xolos dedilar. Shunda Abu Muso aytdilarki: "La tas'aluna wa hadal habru fikum." Bu olim sizlarda ichinglarda ekan, bizdan so'ramanglar dedilar. Ya'ni Abdulloh Mas'ud radhiyallohu anhu sahobiy aytibdilar, emizish suyakni qotirgandagina bo'ladi. Va go'shtni o'stirganda, bu yuqorida aytganimizdek, chaqaloqlikda, sut vaqtida degani. Hali suyaga qotmaganda degani. Suyaga qotgandan keyin bolani, ya'ni yoki 2 yoshdan o'tgandan keyin emizish yo'q. Emizgan bilan mahram bo'lmaydi ham. Ana shundanda ba'zida mana johillar chiqib so'raydi, xotinimni emib qo'ydim, mahram bo'lib qolaman endi deydi. Yo'q, mahram bo'lmaydi. Johillar deganimizdan kimdir ko'ngli tegmasin bu. Bu bilmagan odam johil deyiladi, ya'ni bu haqorat emas bu. Muhimi, kattani emizishda hech qanaqa mahram bo'lib qolmaydi u. Ana shu aytilyapti, suyaga qotmaganda bo'ladi. Ya'ni suyakni qotirgan yoki, ya'ni hali sut suyagini qotirish kerak uni. Go'shtni o'stirganda degani ham xuddi shu, ya'ni hali chaqaloq o'sayotgan vaqtida bo'ladi. Endi Ibn Mas'ud shu gaplariga tasanno aytib, Abu Muso Ash'ari sahobiy aytibdilarki, bu olim sizlarda ichinglarda ekan, bizdan narsa so'ramanglar deyaptilar. Endi bu Abu Musoning tavozusidan. Aslida Abu Muso ham olim o'zi. Lekin shu masalani bilmagan ekanlar-da u kishi. Shuning uchun modam mana shunday olim bor ekan ichinglarda, bizdan narsa so'ramanglar deyaptilar. Endi ularning kamtarligi, fazilat egasini fazlini tan olishini qarang-da. Va hozir bizdagi ahvolni qarang. Shu qo'yib bersang odamlarga hamma narsani mendan so'ra deydi-da. Men bilaman faqat. Mendan boshqadan so'rama deydi. Bittadan so'raganini bilsa, g'azabi keladi. Xuddiki u hamma narsani biladigandek. Mana odam o'zini haddini bilish kerak, birovning fazlini bilish kerak. 2060-hadis. Yana Ibn Mas'uddan, u kishi Nabiy sallallohu alayhi vasallamdan deb o'sha ma'noda va anshazal azma deb keltirgan ekanlar faqat bu yerda. Anshaza degani ham shu tiklash degani, mustahkamlash degani. Ya'ni suyakni tiklagan, suyakni mustahkamlagan emizishgina emizish bo'ladi deyaptilar. Faqat bu rivoyat bilan yuqoridagi rivoyatning farqi, yuqoridagi rivoyatda Ibn Mas'udning o'zining so'zi bo'lib kelgandi. Bu rivoyatda Ibn Mas'ud Nabiy sallallohu alayhi vasallamdan deb kelyapti o'sha ma'noni. Buni hadis ilmida birinchisini mavquf, ikkinchisini marfu deyiladi-da. Ya'ni birinchisi sahobiyning so'zi, ikkinchisi Rasulullohning so'zi bo'lib kelyapti. Tabiiyki sahobiy endi
Rasulullohdan eshitmasalar bu gapni aytmasdilar Ibn Mas'ud. Shuning uchun ma'no jihatdan baribir Rasulullohning so'zlari deyiladi. Buni yuqoridagi hadis ham quvvatlaydi. Ya'ni 2058-hadis. 10-bob. Babun fi man harrama bihi. U bilan harom qilgan kishilar haqida. Ya'ni u bilan degani kattani emizish bilan ham harom bo'lib qolaveradi, ya'ni mahram bo'lib qolaveradi degan kishilar ham bor. Yuqorida aytdik-ku, Oysha onamizning mazhablari mana shunaqa deb. Hozir mana shu masala keladi bu yerda. Demak, qarang, hozir aksar ulamolar, aksar sahobalar mazhabi o'sha birinchi mazhab yuqoridagi. Bu nima? Chaqaloqnigina emizganda mahram bo'ladi. Kattani emizganda mahram bo'lib qolmaydi. Lekin ba'zilar bor, ba'zi mazhablarda u katta bilan ham mahram bo'laveradi degan. Hozir shuni keltiryapti endi. 2061-hadis. Oysha zavjin Nabiy sallallohu alayhi vasallamdan va Ummu Salama onamizdan keladi. Abu Huzayfa ibn Utba ibn Rabi'at ibn Abdushams degan kishi Solimni o'g'il qilib olgandi va uni o'zining akasining qizi Hind bintil Valid ibn Utba ibn Rabi'aga nikohlab qo'ygandi. Va u Solim ansorlardan bir ayolning mavlosi edi. Xuddiki Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Zaydni o'g'il qilib olganlari kabi o'g'il qilib olgandi. Va jahiliyatda kim bir kishini o'g'il qilib olsa, odamlar unga nisbat berardi va uning merosi unga berilardi meros qilib. Hatto Alloh subhanahu taolo mana shunda oyat tushirdi. Uduhum li abaihim, ularni otalariga nisbat berib chaqiringlar degan oyat tushdi. Ila qawlihi, to mana bu oyatgacha fa ikhwanukum fid dini va mawalikum degan oyatlar tushdi. Dindagi sizlarning birodaringlar yoki mavlolaring degan. Shunda ular keyin otalariga qaytarildilar. Va kimniki uning otasi ma'lum bo'lmasa, u dindagi birodar va aka bo'lib qolardi. Shunda Sahla binti Suhayl ibn Amr al-Qurashiyya degan ayol keldi. So'ngra Omiri deb atalgan ayol. U o'sha Abu Huzayfaning xotini, ya'ni u aytdiki, "Ya Rasululloh, biz Solimni bolamiz deb yurardik. Va men bilan uyga kirardi. Va Abu Huzayfa bilan bitta uyga kirardi. Va meni ochiq holda ko'rardi. Va Alloh azza jalla ular haqida o'zingiz bilgan narsani tushirdi. Endi o'shanga nima deysiz?" dedi u ayol. Shunda unga Nabiy sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, "Ardihi, uni emizib qo'y" dedilar. O'sha xotin 5 marta keyin emizib qo'ydi. Emizilgandan bolasi manzilatida bo'lib qoldi u odam. Keyin mana shu masala bilan, mana shu bilan Oysha radhiyallohu anhu o'zlarining opalarini qizlariga buyurar ekanlar va akalarining qizlariga kimda kim agar Oysha onamizni ko'rishni istasa, Oysha onamiz oldiga kirishiga Oysha onamiz o'zlari rozi bo'lsalar, o'shani emizib qo'yishga buyurar ekanlar. Agarchi katta bo'lsa ham 5 marta emizishga buyurar ekanlar. So'ngra u odam Oysha onamiz oldiga kiraverar ekan. Va Ummu Salama va Nabiy sallallohu alayhi vasallamning boshqa ayollari esa ularning oldilariga mana shu emizish bilan biror kimsa kirishiga unamagan ekanlar. Hatto u beshikda emmagan bo'lsa, kirishiga unamasdilar. Va Oysha onamizga aytar ekanlar, u ayollar, "Allohga qasam biz bilmaymiz, ehtimol bu Nabiy sallallohu alayhi vasallamdan Solimgagina ruxsatdir, qolgan odamlarga emas" der ekanlar. Ya'ni hadisni so'zma-so'z o'qidik mana. Endi sharhiga kirishamiz. Abu Huzayfa degan sahobiy bo'lgan. Abu Huzayfa ibn Utba ibn Rabi'a ibn Abdushams. U kishi jahiliyatda Solim degan bir kishini o'g'il qilib olgan bo'lgan. Hozir bizda ham bor-ku shunaqangi jahiliyat. Bolasi yo'qlar yetimxondan bo'lib borasi boradi yoki borib bitta akasi, ukasi unga bolasini berib bola qilib oladi, o'zini bolasini qilib yuradi. Bu mumkin emas, lekin jahiliyatda ham shunaqa narsa bor edi. O'sha odam shunaqa qilib Solim degan odamni o'g'il qilib olgan bo'lgan. Va unga endi kattargach qarang mana, xotin ham olib bergan, o'g'il qilib kelin olyapti-da. O'zining akasining qizini olib bergan ekan, nikohlab unga Hind binti Valid ibn Utba ibn Rabi'a degan xotinni olib bergan. Endi bu xotinning bu yerda daxli yo'q, shunchaki endi tanishtirib ketyapti kelinini, ya'ni. Va u odam degan o'sha Solim, ya'ni ansorlardan bir ayolning mavlosi bo'lgan. Mavlosi degani shu qulligidan chiqqan odam. Va xuddiki Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Zaydni o'g'il qilib olganlardek deb endi bu yerda yana shu izoh berib ketilinyapti masalaga. Ya'ni jahiliyatda Rasululloh ham Zaydni o'g'il qilib olgan bo'lganlar-ku. Aslida Zayd, ya'ni Usamaning dadasi Zayd ibn Harisa ibn Shurahil ibn Ka'b ibn Abdul Uzza al-Qurashi deyiladi. Nasabi jihatdan ham ya'ni Qurashi aslida. Uni onasi bir marta uni qavmini ziyoratiga olib chiqqanda ularga Banul Qoyn degan qabila hujum qilib,
o'shanda Zaydni asir olib ketishgan. Uni suqi ukkoz, ya'ni ukkoz bozoriga olib borib qul qilib sotib yuborishgan. O'shanda Hakim ibn Hizam uni sotib olib, ammasi Hadicha onamizga bergan bo'lgan. Hadicha onamiz uni Nabiy sallallohu alayhi vasallamga sovg'a qilganlar. O'shanda Zayd 8 yosh bo'lgan. Rasululloh keyin u kishini ozod qilib, o'g'il qilib olganlar o'zlariga. Hamma Zayd ibn Muhammad deb yurardi, ya'ni. Zayd ibn Horisani. Muhimi, xuddiki Rasululloh sollallohu alayhi vasallam mana shu Zaydni o'g'il qilib olganlaridek, yuqoridagi Abu Huzayfa ham Solimni o'g'il qilib olgan bo'lgan. Endi jahiliyatda kim bir kishini o'g'il qilib olsa, u unga nisbat berib odamlar uni chaqirardi. Ya'ni yuqorida aytganimizdek, Zayd ibn Muhammad deyishgan masalan. Yuqoridagi Solimni ham Solim ibn Abu Huzayfa deyishgan. Va uning merosini unga meros berilardi, deyapti. Qanday o'g'li meros olsa, xuddi shunday u asrandi ham meros olardi. To Alloh subhanahu taolo shunda oyat tushirgunga qadar shunaqa bo'ldi. Ya'ni Ahzob surasidagi oyatlar, bu Ahzob surasining tafsirida batafsil gapirdik-ku. Shu narsani botilligini, ya'ni bola asrab olish botilligini ko'rsatib berish uchun Alloh o'sha Zaydga xotinini taloq qilishini taqdir qildi. Uki Zaynab onamizni, ya'ni. Va shunga Rasulullohning uylanishini buyurdi keyin. Mana shu narsani ko'rsatish uchun bu o'g'il emas. Aks holda o'g'ilni xotini kelinga uylanib bo'lmaydi-ku. Ana shuning uchun Alloh aytdiki, ud'uhum li abaihim. Ularni, ya'ni o'sha asrandi bolalarini otalarining nomi bilan chaqiringlar. Zayd ibn Muhammad emas, Zayd ibn Horisa deb atalindi keyin shuning uchun. Aylam ta'lamu abahum, agar otalari kimligini bilmasanglar, ya'ni masalan yetimxonalardan olingan bolalar bilib bo'lmaydi-ku, otasi kim, uni nima. Qadimda yoki mana shunaqa urushlardan kelib qolgan bolalar bilib bo'lmagan, otasi kim. Ana shunda keyin Alloh aytdiki, fa aylam ta'lamu abahum, agar otalari kimligini bilmasanglar, fa ikhwanukum fid-din, dindagi birodaring. Ya'ni oy birodar deb chaqirishingiz kerak. Va mavalikum yoki qullikdan chiqqan bo'lsa, qullaring deyapti mana, ya'ni. O'shanda ham lekin bolam deyishga haqqingiz yo'q. Endi bir yosh jihatidan bolam deyurasiz, mana ko'chadagi odamga ham qarilar bolam deb gapiraveradi-yo. Lekin bu yerda aytilayotgan narsa, birov sendan so'rasa, "Mana kim?" desa, "Bolam" deyishing. Yoki bu kimning bolasi desa, "Palonchaning bolasi" deb ana shu nisbat berilish qaytarilyapti. Keyin shuning uchun ham aytayaptilarki, ular o'zlarining otalariga qaytarildilar. Ya'ni o'sha asrandi bolalar o'zlarining otalariga qaytarib berildi. Xuddi shunga o'xshash mana Zaydning ham otalari kelgan keyin. Zayd lekin ketmayman degan. Rasululloh bilan qolishdi, o'zining otalari bilan ketishdan afzal ko'rgan. Endi bu oyat tushganda keldi degani emas, Zaydning otalari. Undan avval kelgan bo'lgan ular Makka davrida. Muhimi, keyin ular otalariga qaytarib berilgan. Hozir ham shu. Masalan, siz bitta bolani asrab olsangiz, otasi kelib ber bolamni desa, berishingiz kerak. Yo, men 20 yil katta qildim, yo'q, bolasimi, o'shani berishingiz kerak. Hech qanaqa haqqingiz yo'q birov bolasini olib qo'yishga. Xo'p, kimniki otasi bilinmasa, u mavlo, ya'ni xizmatkor yoki dindagi birodari deyiladi o'sha odamni, uni katta qilgan odamni, ya'ni. Endi o'shanda Sahla binti Suhayl ibn Amr al-Qurashi keldi. Bu kim? Al-Qurashi summal Amiri, Qurashi Amiri, u o'sha yuqoridagi Abu Huzayfaning xotini, ya'ni hozir Solimni asrab olgan onasi bo'lyapti-da, endi bu haqiqiy onasi emas, ya'ni. O'sha Abu Huzayfaning xotini keldida, "Ya Rasululloh, biz Solimni bolamiz deb yurardik", deyapti mana. Men bilan va Abu Huzayfa bilan birga bitta uyga kiraverardi, u bolasidek bo'lib kirib chiqib yurganda, katta bo'lgan uyda. Va meni ochiq-sochiq holda ko'rardi. Ya'ni uyda ichida ayol kishi hijoblanib yurmaydi-ku. Endi Alloh azza jalla ular haqida, ular deganda o'sha asrandi bolalar haqida o'zingiz bilgan narsani tushirdi. O'zingiz bilgan narsa degani yuqoridagi Ahzob surasidagi oyatlarni nazarda tutyaptilar, ya'ni. Ya'ni ularni bola qilib olish yo'q. Bola emas. Bugun ham shu bola asrab olaman deyotgan ayollarga aytamiz-da, ertaga katta bo'lsa nima qilasiz uni? Bu sizga begona, u nomahram. Qiz bo'lsa eringizga nomahram. Ha, emizib qo'yamiz deydi. Ha, emizib qo'ysangiz mayli, lekin unda ham baribir bolangiz bo'lmaydi. Emizib qo'yish uchun sut kerak baribir. Shuning uchun mana bu ayol so'rayapti, "Kayfa tarafihi?" Shunga nima deysiz endi, ya Rasululloh, nima qilaylik endi buni? Shunda Nabiy sallallohu alayhi vasallam ayolga aytdilar, uni emizib qo'y dedilar. Boshqa rivoyatda kelgan, soqoli chiqib qolgan bo'lsa, uni qanaqa qilib emizaman degan u ayol. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam kulganlar, bilaman deganlar. Ya'ni uni emizib qo'y deganda u ko'karagini tutib emizib qo'yishni buyurmaganlar-da Rasululloh. Bir sut sog'ib berib ham emizib qo'yaveradi uni. Muhim sut ichsa bo'ldi u. Ana shunday qilib keyin xullas shu ayol mana 5 marta emizgan uni. Keyin emiziklik bolasidek bo'lib qolgan u, endi mahram bo'ldi, ya'ni oldiga kirib chiqib yuraveradi bemalol. Xo'p, mana shu hozir bizning masalamiz, mavzumizga tegishlik. Katta bola mana qarang, soqoli chiqib qolgan bo'lgan uni. Shuning uchun ham ayol undan hijoblanyapti. Hijoblanish kerak deb o'ylab Rasulullohdan so'rayapti, ya'ni. Lekin Rasululloh emizib qo'yib mahram bo'lib qoladi dedilarmi? Ha. Ana shuni olib ba'zilar bularni boshi mana Oysha onamiz kattani emizsa ham mahram bo'lib qolaveradi deganlar. Ana Oysha onamiz ana shunga buyurar ekanlar, shuning uchun deyapman.
o'zlarining opa singillarini qizlariga, jiyanlariga-da, ya'ni aka ukalarining qizlariga buyurar ekanlar. Nimaga ularga buyuryapti? Chunki Oysha onamiz o'zlarining sutlari yo'q. Oysha onamiz bola tug'maganlar-ku. Shuning uchun o'zlari emizolmaydilar-da. Ana shuning uchun o'zlarini akalarini qizlariga, ukalarining qizlariga yoki opa singillarining qizlariga buyuryaptilar. Ular suti borlarga-da, qaysi birini bo'lsa ham, ya'ni. Agar kimniki Oysha onamiz istasalar, oldilariga kirishlarini va Oysha onamizni ko'rishini istasalar, o'shani emizib qo'yishini ana shu yuqoridagi ayollarga buyurardilar Oysha onamiz. Ya'ni kimni istasalar degan nima istaydilar o'zi deyishingiz mumkin. Masalan, Oysha onamizning xizmatini qilish uchun, Oysha onamizdan ilm o'rganish uchun bir odam Oysha onamiz oldiga kirish kerak bo'lyapti. Endi bu yerda push-pushlash xarajga sabab bo'ladi. Qiyinchilikka. Yoki odamlarning gap so'ziga sabab bo'lishi ham mumkin. Nimaga begona odam kirib chiqib yuribdi uni oldiga deb. Ana shuning uchun mahram qilib qo'yibdilar Oysha onamiz. Endi bundan chiqadiki, qarang, opalarining qizlariga, akalarining qizlariga buyurardilar deganidan bu Oysha onamiz u qarib qolgan vaqtlarda bo'lgan narsa. Mana bundan ham kimdir shu qalbida maraz borlar fitna olmasligi uchun aytib ketyapmiz-da. U o'ylaydiki, ha, Oysha onamiz mahram qilib olib uyga olib kirib o'tirgan ekanda keyin erkaklardan deydi. Qarang, agar Oysha onamiz hozir yosh bo'lsalar shu yerda, o'sha opalarini o'ziga, singillarini o'ziga buyurib qo'yardilar-ku, to'g'rimi? Emizib qo'y deb. Nimaga shu yerda aytilinyapti? Opa singillarining qizlariga buyurardi, deyapti. Yoki aka ukalarining qizlariga buyurardi emizib qo'yishdi deb aytilinyapti. Bu degani demak, opa singillari o'tib ketgan o'zi Oysha onamiz. Yo'q. Ularning qizlari tug'ib bolalik bo'lgan. Tushunyapsizmi? Jiyanlari Oysha onamizni erga tegib bola chaqalik bo'lib ketgan. Oysha onamizning jiyanlari bola chaqalik bo'lib ketgan degani, Oysha onamiz o'zi qarib qolgan vaqtlari bu. Hech qanaqa erkak kishiga hojatlari yo'q yoki erkakning ham Oysha onamizga hojati yo'q vaqt bu. Qari kampir holatlari Oysha onamizda. Lekin shunda ham endi taqvo qilganlarda o'sha mahram bo'lsin, shu ham baribir oldimga kirib chiqib yurganda, nomahram bo'lib yurgandan ko'ra deb, ana shuning uchun o'sha jiyanlariga uni katta odamni, ya'ni emizib qo'yishni buyurganlar. 5 marta emizishni. Yana aytamiz, emizish deganda u ayollar ham endi ko'kragini tutib emizmaydi uni katta odamni. Sutini sog'ib beradi, o'shanaqa qilib emizadi. Va in kana kabiran deyapti, shuncha mana katta bo'lsa ham o'sha odam xams radoat 5 marta emizib qo'yishni buyurganlar. Sunnatul alayha, so'ngra Oysha onamiz oldiga kirib yuraveradi mahrami bo'lib. Ya'ni Oysha onamiz unga amma yoki xola bo'lib qolganlarda o'shanda. Oysha onamizni singillarini bolalari, opalarini bolalari yoki aka ukalarining bolalari o'shalarga emizdiryaptilar-ku. Masalan, agar Oysha onamizning opasining qizlari emizgan bo'lsa, Oysha onamiz xola bo'lib qoladilar unga. Katta xola. Yoki agar akalarining qizlari emizgan bo'lsa, amma bo'lib qoladilar Oysha onamiz o'sha odamga. Endi ammo Ummu Salama onamiz bo'lsa va Nabiy sallallohu alayhi vasallamning boshqa ayollari bunaqangi emizish bilan biror kimsa ularning oldiga kirishligiga unashmas ekan. Boshqa onalarimiz. To u beshikda emmagan bo'lsa. Ya'ni beshikda emgan bo'lsa mayli, unda ular mahram bo'lib qoladi yuqoridagi hadisga binoan. Lekin kattargandan keyin emgan bunaqangi emizganlarni mahram hisoblamagan ekan boshqa onalarimiz. Va ular Oysha onamizga buni raddiya qilib aytishgan. Vallohi biz bilmaymiz, ehtimol Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan o'sha solimgagina ruxsat bo'lgan bo'lishi mumkin bu, boshqalarga emas. Ya'ni chunki bu johiliyatda bo'lgan ish edi-ku, solim bola asrab olgani. Endi bu bo'lar ish bu bo'lgan. Nima qilish kerak endi? Ko'chaga haydab chiqarami? Solim nima qilib bo'ladi? Uni boradigan joyi ham bo'lmagan o'zi solimni. Islomda bu yangi tushdi, bola asrab olish mumkin emasligi. Ana shuning uchun endi o'tgan ishga salovat, mayli, shu uchun endi senga shu solimni emizib qo'yishingga ruxsat bor. Lekin boshqalarga emas deb buni onalarimiz mana shunaqa tushungan. Rasululloh uni o'sha solimga xoslab ruxsat berganlar, boshqalarga emas deb tushunishgan. Bu boshqa onalarimizni ehtiyotda olganidan endi. Ularning bir taqvosidan bu ham. Mana shundan bilasizki, mana qarang, fikriy ixtilof, ya'ni u unaqa tushunadi, siz bunaqa tushunasiz. Bu qadimdan bo'lgan bu. Sahobalarda ham, sahobiyalarda ham, ummul mu'minlarda hatto bo'lgan bu narsa. Lekin shu bilan piching, kisatish, bir-birini orqasidan tuhmatlar qilib yurish, yomonlash bu qalbdagi marazdan boshqa narsa emas. Bu mazhab emas bu. Hech bir joyda uchratdingizmi qarang, shuning uchun onalarimiz Oysha onamizga piching qilib kisatib yurganini, "Ey, o'rgildim bu xotindan, hammani mahram qilib tashadi bu o'ziga" deb yurganini o'zibillah eshitganmisiz? Eshitmaysiz ham ikki dunyoda. Chunki unaqangi qalbida maraz bo'lmagan ularda. Ammo bugun odamlardan
fikriy ixtilofni mana shunaqangi shaxsiy marazga aylantirishni uchratasiz. Siz bir gapni gapirasiz, o'sha sababdan sizga siz qasd qilmagan narsalarga nisbat berib, bu gapingdan bu chiqmadi, buningdan bunday demoqchisan-da sen deb siz aytmagan narsalarni aytdiga chiqarib yuradi. Bu nimadan deyapman? Bu fikr qarash ixtilofligidan emas, bu qalbdagi marazdan bu. Ixtilof qadimdan bo'lgan. Lekin maraz bu yangi narsa bu. Hamma toifada bor bunaqangi maraz. Masalan, men ko'p ogohlantiraman. Bir toifalar keladida Moturudiylar bu saroy mullalar deb gapiradi. Bu Hanafiy mutassiblar saroy mullalar deb gapiradi. Nima daxli bor Moturudiylikda, Hanafiylikda bu saroy mullalikka? Abu Hanifa rahimahulloh saroy mulla bo'lmayman deb o'lib ketganlar qamoqda. Yoki bunisi ham keladi. Bu salafiylaring deydi. Bular yahud malaylari deydi. Bir odam Alloh ashta desa, yahud malay bo'lishga nima daxli bor buni? Ha, to'g'ri bordir shunaqangilari, lekin sen nimaga bu aqidani, bu e'tiqodni bunaqangi siyosatga bog'layapsan? Bu qalbdagi marazdan boshqa narsa emas. Yoki biri keladi masalan, svetoforda to'xtamay deydi, qizil chiroqni bosib o'tib ketib, keyin bitta odamni urib o'ldirib deydi. O'shanga pora berishga fatvo berding deydi. Kim qizil chiroqdan o'tib ketishga, bir odamni urib o'ldirib ketishga, keyin unga yopti qilib pora berishga buyurdi? Mana gapingni shu chiqatda deydi. Uni sening ichingdagi maraz kovlayapti. Uni biz chiqarganimiz yo'q. Muhimi mana qarang, odamga insof kerak-da. Ha, sen shunaqa tushunasan, men bunaqa tushunaman. Mana Oysha onamiz bilan Ummul Mo'mininlarni qarang. Qizig'i, ular kundosh yana bir-biriga. Agar hozir shu kundoshlar o'rtasidan shunaqa gap bo'lib qolsa, bormi? Bo'ldi. Butun dunyoga jar solib yuradi kundoshi. Mana ayol deydi, ana shunaqa qilib fatvo beribdi. Eriga ham aytadi, yo'qoting bu xotiningizni deydi. Qarang nimalarga fatvo berib yuribdi deydi. Birdaniga boshlanadi. Anovuz, manovuz degan gaplar. Bu odamlar ichidagi marazlardan debman, o'zini bir shaxsiy adovatini diniy adovatga aylantirib oladi. Endi qarangda, shu yerda Oysha onamizni Alloh kechirsin, u kishi mazhablari, ijtihodlari Oysha onamizni hech qanaqa ta'na qilmaymiz. Lekin Rasululloh ayni shu narsani ogohlantirib ketgandilar-ku onamizga. Ya'ni bo'lib ham boshqa ayollarga emas, shu Oysha onamizga aytib qo'ygandilar. Yuqoridagi hadisda o'qidik, to'g'rimi? 2058-hadisda o'qidik. Bitta erkak o'tiruvdi Oysha onamiz oldida. Kim bu desalar, Emikdosh akam dedilar Oysha onamiz. Aynan o'shanda Rasululloh Oysha onamizga aytdilar-ku, qaranglarda, kim akanglar ekan? U uyimizda ochlik vaqtida bo'ladi deb ayni shu masalaga tanbeh berib ketgandilar. U sahih hadis. Shundan keyin ham lekin Oysha onamiz qarang, baribir shunaqangi kattalarni emizdirib mahram qilgan ekanlar. Endi ijtihodlari deyiladi. Odam unutadi, odam juda bo'lsa xato qiladi deyiladi. Oysha onamiz ijtihodlari bu. Aslida to'g'rirog'i haqiqatdan ham bu katta emizganda mahram bo'lmaydi. Ochiq hadis bor chunki yuqorida aytilganda. Ochlikdan bo'ladi mahram qilish. O'zi bu narsada Ibn Taymiyya rahimahullohning bir so'zlari bor, Ibn Qoyyim rahimahullohning ham jumladan. Eng yaxshisi shu Ibn Taymiyani va Ibn Qoyyimning mazhablari bu yerda. Oysha onamiz aytgandek, hammaga umumiy emas, kattani emizaverish. Va yoki bir solimgagina xos emas, chunki unga ham dalil yo'q solimga xosligiga. Buni o'rtada vasot yo'l bilan jamlaganlar Ibn Taymiyya rahimahulloh. Aytganlarki, aslida kattani emizish yo'q, lekin solimning holatiga o'xshagan holatlar uchrab qolsa mayli degan. Ya'ni, masalan, hozir biz o'zbekchilikda ham aytdik-ku, bola asrab olish yo'q degan narsani ko'pchilik bilmaydi. Asrab olgan yoki mana johilligida asrab olgan. Endi hozir hidoyat topgan, tushunib yetdi bu mumkin emasligini. Endi nima qilay deydi, bu bola nima qilaman deydi. Endi bolamdek bo'lib qolgan. Bo'lar ish bo'lgan, 20 ga kiryapti masalan. Nima qiladi endi? Ko'chaga olib chiqib tashlaydimi? Uni zoyi qilish-ku bu. Yetimxonaga qaytarib olib borib tashlaydimi? U buzilib ketadi-ku. Nima qilinadi? Hozir qarasang, mana shunaqa vaqtda shu solimga berilgan Rasululloh solimga bergan fatvoni ayni shunaqa holatida bu. Ana shunda nimaga solimga xos bo'ladi? Mana shunga ham misol bo'laveradi shu deganlar. Mana shunaqa bir asrab olgan bo'lsa, endi bilmagan, endi kattarib qolgan, ana shunda o'zining suti bo'lsa, o'zining sutini sog'ib beradi, o'zining suti bo'lmasa, u ayol opalarini, singillaridan, ammalarini kim bo'lsa ham o'zining shu mahramlaridan birini sutini sog'ib beradi unga. Natijada u o'sha mahram bo'lib qoladi unga. Solim va solimning holatidagi kabi kishilarga xos deydi. Ammo Oysha onamiz aytganlaridek hammaga kim ko'ringan bo'lsa uni ham emizib qo'yib mahram qilib bo'lish bu yo'q. Ibn Qoyyim rahimahulloh aytganlar, ba'zilar uni solimga xos degan, ba'zilar u hadis bekor bo'lgan degan. Lekin yechim mana shu yuqorida aytilgandek jamlashda deganlar. Xos emas, bekor bo'lmagan ham hadis, ya'ni kattani emizish haqidagi. U kimga ijozat beriladi? Solim va solimning holatiga o'xshagan holatlarga.
Mana shu eng yaxshi yechim. Keyingi bob 11-bob. Babun hal yuharrimu ma duna 5 rada'at? 5 marta emizishdan kam mahram qiladimi yo'qmi? Ya'ni yuqorida e'tibor bering, Oysha onamizdan keldi-ku, shu 5 marta emizib qo'yishni buyurardi deb. 5 marta deyilyapti. 5 marta deganda 5 ta so'rish emas. 5 marta to'yib emishi bola. Masalan, 5 daqiqa emadi, to'yib keyin o'z ko'karagiga tark qiladi. Yana keyin bir pasdan keyin yana emadi, yana tark qiladi. Ana shu 5 marta. 5 ta so'rish emas, 5 marta emish. Oysha onamiz mazhablari va ko'p ulamolar mazhabi ham shu 5 marta emizish mahram qiladi deyishgan. Endi bundan kam bo'lsa-chi, hozir mana shu haqida bu bob. 5 martadan kam emizish mahram qiladimi yo'qmi? Bir martagina emgan masalan. Yoki ba'zilar vasvas bo'lib qoladi ham shunaqa masalada. Masalan, ko'kragimni shunday o'yin qilib tutuvdim, shu bir marta so'rib oldi, endi mahram bo'laman deydi. Yo'q, mahram bo'lib qolmaydi bunaqangi narsa bilan. Hozir hadisda keladi. 2062-hadis. Oysha radhiyallohu anha aytadilar: "Kana fima anzalallohu minal Qur'an 10 rada'atin yuharrimna, thumma nusikhna bi 5 ma'lumatin yuharrimna, fatufiya an-nabiy sallallohu alayhi vasallam va hunna mimma yuqra'u minal Qur'an." Oysha onamiz aytadilar, Alloh Qur'onda nozil qilgan narsalarda 10 ta emizish mahram qiladi degan oyat bo'lardi. So'ngra ular bekor qilindi. 5 ta emizish mahram qiladi degan oyat bilan bekor qilindi. Nabiy sallallohu alayhi vasallam vafot etganlarida ular Qur'ondan o'qilinadigan oyatlardan edi, deyaptilar. Ya'ni qarang, Qur'onda oyat bo'lgan ekan avvallar, 10 marta emizsa mahram qiladi degan oyat. Hozir yo'q bu. Ashru rada'atin ma'lumatin yuharrimna degan oyat bo'lgan. Ma'lum 10 ta emizish mahram qiladi. Ma'lum degani ya'ni aniq 10 ta emish kerak. Yana aytibman, 10 marta so'rish emas, 10 marta to'yib emish mahram qiladi degan oyat bo'lgan. Keyin bu oyatlar bekor qilingan. 5 marta emizsa mahram qiladi degan oyat bilan. Unda ham shu ma'lum 5 marta emizish. Endi hozir yo'q o'sha oyat ham 5 marta emizish mahram qiladi degan oyat. Oysha onamiz aytayaptilarki, vaholanki Nabiy sallallohu alayhi vasallam vafot etganlarida ular Qur'ondan o'qilinardi deyaptilar. Qur'onda bo'lgan ekan o'sha oyatlar ya'ni. Lekin bu o'qilinardi degani Qur'ondan degani emas baribir. O'qilinardi, keyin o'sha 5 marta emizish degani ham lafzi mansux bo'lgan uni. Ba'zilar hukmi ham mansux bo'lgan deydi. Muhimi hozir bizning Qur'onda yo'q o'sha gap. Chunki Usmoniy mushafga olinmagan. Usmoniy mushafga olinmagani dalilki, sahobalar uni mansuxligini bilgan. Xo'p, mansux bo'lsa amal qilinadimi yo'qmi? Mansuxlikda 3 xil turi bor-da. Bir xil narsalar, oyatlar borki, ham hukmi, ham tilovati mansux bo'ladi. Yuqorida masalan 10 ta emizish deyildi-ku. Hukmi ham yo'q uni hozir, tilovati ham yo'q. Ikkinchisi tilovati mansux bo'ladi, lekin hukmi qolaveradi. Bunga mana shuni misol qilishadi. 5 marta emizish mahram qiladi degan. Uni tilovati yo'q hozir, lekin hukmi bor. Xuddi shunga o'xshash Tashburon oyati, ash-shayxatu vash-shayx idazaniya farjumuhuma oyati. Bu ham tilovati yo'q, lekin hukmi bor. Uchinchisi hukmi bekor bo'ladi, lekin tilovati qolaveradi. Bu ko'p Qur'onda. Masalan, 1 yil idda o'tirish ayollar, hukmi yo'qmi? Tilovati bor Qur'onda. Buni Imom Navoiy aytganlar. Buni usul fiqh darslarida ham gapirganmiz, nasx turlarida. Muhimi, mana shuni hozir Oysha onamiz mazhab tutgan ekanlar. 5 marta emizsa mahram qiladi deganini. Ba'zi ulamolar aytgan 3 marta emizsa mahram qiladi degan. Ba'zilar bo'lsa ozmi, ko'pmi, nechta emizsa ham mahram qilaveradi degan. Chunki Qur'onda mutlaq kelgan emizgan onalaring deb. Ehtiyoti mana shu Oysha onamiz aytgan narsa. Ya'ni bir kishini mahram qilmoqchi bo'lsangiz, 5 marta to'yib emizin sizdan. Bu mahram qilish masalasida. Lekin qarang, siz uylanish masalasida aksini lozim tuting unda ehtiyot. Bir marta emgan bo'lsa ham bir ayol siz bilan bir ayolda, ya'ni uni o'zingizga mahram hisoblamaysiz, lekin uylanmaysiz ham. Tushunarlimi farq? Ya'ni qarang. Masalan, siz ayol kishi, ya'ni bir bolani o'zingizga mahram qilmoqchisiz. Ixtilofdan chiqish uchun bunda nima deyapman? 5 marta emizing o'shani. To'yib 5 marta emizin sizni. Lekin endi boshqa bir masala bor. Masalan, siz bitta xotinga uylanmoqchi edingiz. Siz bilan o'sha xotinni bir ayol emizgan ekan. Necha marta emizgansiz? Siz bir ayolga, o'sha emizganman degan ayolga aytayaptiki, bilmayman endi emizganman deyapti. 1 marta, 2 marta emgan deyapti. Yoki sizni onangiz emizgan ekan bir qizni masalan. 5 martaga bormagan. Ha, 5 martaga bormagan ekan-ku, demak mahram emas deb uylanavermang. Chunki 1 martada mahram qiladi deganlar ham bor. Ehtiyot yuzasidan bunda uylanish tark qiling. Ha, uylanish tark qilaman, endi u singlimmi siz yo'q deysiz baribir. Nimaga singlim emas? Chunki 5 marta emizmagan, shubhali baribir. Mana shu ehtiyotni olish deyiladi. 2063-hadis Oysha radhiyallohu anhodan yana. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilar: "Va la tuharrimul massatu va lal massatan." Mana 1 marta, 2 marta so'rish mahram qilmaydi.
So'rish degani yana bitta chaqaloq masalan bir ayolni ko'kragidan bir marta, ikki marta so'ribdi sut. Bu bilan mahram bo'lib qolmaydi. Lekin baribir uylanish masalasida nima dedik? Uylanmaysan shunaqa ayolga. Buni dalili mana bir sahoba kelgan-ku, "Ya Rasululloh, meni uyimga bir ayol keldi, men bilan xotinimni emizganini da'vo qilyapti" degan. Rasululloh bilan nega ajrash deganlar. Ha, endi aytaveradi bu ayol desa, qanday yashaysan? U aytildi baribir deganlar. Ya'ni shubha bor endi. Shuning uchun nikoh masalasida boshqa hukm, mahram qilish masalasida boshqa hukmni aytyapmiz. Nikoh masalasida bir marta, ikki marta emgan bo'lsa ham nikohlanmang. Lekin mahram qilish masalasida u bir marta, ikki marta mahram qilib qo'ymaydi. Endi 3 marta emizsa mahram qiladi deganlar qarang. Mana shu hadisning mafhumidan olgan. Mafhumidan degani aks ma'nosidan. Ya'ni bir marta, ikki marta emizsa mahram qilmaydi deganidan, ha demak 3 marta emizsa mahram qiladi degan narsani olgan. Shu yerda to'xtaymiz. Keyingisi sutdan ayirganda hadya berish haqida ekan 2064-hadisdan inshaalloh davom ettiramiz. Allohu a'lam.